Assalomu alaykum. Pazanda us kanalimizga xush kelibsiz. Bugun sizlar bilan juda ham mazali desertlardan biri bo'lgan pavlova shirinligini tayyorlaymiz. Shirinligimizning asosi bezeydan iborat, shuning uchun tuxumlarni oqini sarig'idan ehtiyotkorlik bilan ajratib olamiz. 3ta tuxumni oqini sarig'idan ajratdim. Idishlarimiz toza, quruq bo'lishi kerak. Endi tuxum oqiga bir chimdim tuz solib, oppoq massa bo'lgunicha ko'pirtiramiz. 1 osh qoshiq limon suvi, 1 choy qoshiq vanilin qo'shamiz. Limon suvini o'rniga limon kislotasidan foydalansangiz bo'ladi 1 choy qoshiq. Endi esa 1 stakan shakarni ozginadan solib ko'pirtiramiz. Hamma shakarni qo'shib bo'lgach, 2-3 minut yana ko'pirtiramiz. Mana shunaqangi idishdan tushmaydigan darajada qattiq massa hosil bo'ladi. Bezeydan asosi tayyor. Endi buni xohlagancha ranglarga bo'yasak bo'ladi. Men yarmiga ko'k va yarmiga qizil rang qo'shdim. Mana shpatelda bir tomonga aylantirib aralashtiramiz. Endi bezelarni konditor qopchasiga birin-ketin quyamiz. Qizil, ko'k, qizil va ko'k. Shu tarzda hammasini qopchaga quyib chiqamiz. Endi pergament qog'oz solingan listimizga sekin bezelarni quyamiz. Doira shaklida quyib, chetlarini biroz balandroq qilamiz, o'rtasini ochiq qoldiramiz. O'rtasini ham beze bilan to'ldirib qo'ysanglar, ichi pishmasdan yumshoq bo'lib qolishi mumkin. Ushlab ko'rganingizda, agar yumshoq bo'lsa, sovuganda cho'ziluvchan bo'lib saqichsimon bo'lib qoladi, shuning uchun yaxshilab qotirish kerak. Endi 100 gradusda duxovkada 2 soat yaxshilab quritib olamiz. Ungacha esa krem tayyorlab olamiz. 100 gram yumshoq sariyog'ga 1 choy qoshiq vanilin qo'shib, oppoq bo'lguncha ko'pirtiramiz. Mana maslamiz biroz ko'pirgach, endi 200-250 gram shakar upasini ozginadan qo'shib, mikserda ko'pirtirishda davom etamiz. Mana massamiz ko'payishni boshlaydi. Hamma shakar upasini qo'shib bo'lgach, 2-3 osh qoshiq sut qo'shib yuboramiz. Mana ozroq ko'pirtiramiz yana. Kremimiz tayyor bo'ldi. Juda ham mazali va shaklini yaxshi ushlab turadigan kremlardan bo'ladi. Gul chiqarish uchun ham juda ham yaxshi ommabop kremlardan. Endi bularni ham xohlagancha ranglarga bo'yasak bo'ladi. Men ozroq qismiga yashil, ozroq qismiga esa qizil rang qo'shdim. Yana bir qismi oq rangda qoldi. Mana 3 xil rangli kremlar tayyor bo'ldi. Bezelarimiz ham tayyor, yaxshilab quridi. O'rtasini albatta ushlab ko'ringlar. Endi esa bezak berishimiz mumkin. Oq kremdan gul chiqarib, yashil kremdan yoniga barglar qo'yib chiqarib qo'yamiz. O'rtasiga xohlagan mevalarni tersanglar bo'ladi. Men gilos qo'ydim. Endi qizil rangli kremdan ham gul chiqaramiz aylanasiga. Barkli nasadka yordamida yashil rangli kremdan bark chiqarib qo'yamiz. Xohishga ko'ra bezatsanglar bo'ladi. Xohlasanglar qaymoqli kremdan foydalanishingiz mumkin, lekin qaymoqli krem bezeni darrov yumshatib qo'yadi. Juda ham mazali va dasturxonni ko'rki bo'ladigan chiroyli bezelarimiz tayyor. Kelasi videolarimizda ko'rishguncha salomat bo'linglar.